Hukmdor Niccolo Machiavelli. 5-bob. Egallab olishguncha o'z qonunlari bo'yicha yashagan shahar yoki davlatlarni qanday boshqarish mumkin? Avval aytib o'tilganidek, bosib olingan davlat azal-azaldan erkin yashagan bo'lsa, uning o'z qonunlari bor bo'lsa, uni 3 xil yo'l bilan qo'lda tutib turish mumkin. Birinchisi, uni vayron qilish. Ikkinchisi, o'sha yerga ko'chib borib yashash. Uchinchisi, fuqarolarga o'z qonunlari asosida yashashga imkon berib, ularga o'lpon, soliq solish, hukmdorga do'stona munosabatda bo'lishga va'da bergan, qasam ichgan bir necha kishiga boshqaruvni ishonib topshirish. Bu kishilar hukmdorni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydilar, chunki ularga hokimiyatni hukmdor berganini, ularning kuchi hukmdorning do'stligi va kuch-qudratiga bog'liqligini biladilar. Bundan tashqari, erkin yashashga o'rgangan shaharni vayron qilging kelmasa, uni boshqa biror yo'l bilan emas, aynan shu yerlik fuqarolar orqaligina qo'lda tutib turish eng oson yo'ldir. Misol uchun, Sparta va Rimni olaylik. Spartaliklar Afina va Fivada oligarxiya o'rnatib, bu ikki shaharni qo'lda tutib turishdi, lekin keyin baribir qo'ldan boy berishdi. Rimliklar esa Kapuya, Karfagen, Numandiyani qo'lda tutib turish uchun ularni vayron qilishdi va o'z hukmi ostida saqlab qolishdi. Ular Gretsiyani xuddi spartaliklar tutgan yo'l bilan, ya'ni oligarxiya tashkil qilib ushlab turishga urinishdi. Fuqarolarni erkin qo'yib, o'z qonunlariga ko'ra yashash huquqidan mahrum qilishmaydi. Biroq bu foyda bermadi. Natijada butun Gretsiyani qo'ldan boy bermaslik uchun undagi ko'plab shaharlarni vayron qilishga majbur bo'lishdi. Zero, aslida bir shaharni vayron qilmay turib, uni ishonch bilan qo'lda tutib turishning imkoni yo'q. Azaldan erkin yashagan shaharni qo'lga kiritgan, ammo unga shafqat qilgan kishiga shahar shafqat qilmaydi. U yerda ozodlik uchun na vaqt, na yangi hukumatning yaxshiliklari unuttira olmaydigan eski tuzumni tiklash uchun qo'zg'olon ko'tarishga sabab doim topiladi. Nima qilsangiz ham, har qancha urinsangiz ham, shahar ahlini ajratib yubormasangiz, tarqatib yubormasangiz, ular avvalgi ozodlikni ham, avvalgi tuzumni ham hech qachon unutishmaydi. Imkon topildi deguncha ularni tiklashga harakat qilishadi. Florensiyaliklarning qo'liga o'tib qolgan Piza shahri aholisi oradan 100 yil o'tgandan keyin xuddi shunday qildi. Shuning uchun hukmdorning tasarrufida ularning ko'nglini olish va shu yo'l bilan o'zining xavfsizligini ta'minlash uchun yetarli vaqt bo'ladi. Respublikalarda esa ahvol boshqacha. Bu yerda hayot qaynaydi. Adovat ham, qasos shavqi ham kuchli bo'ladi. Bu yerda avvalgi ozodlik haqidagi xotira hech qachon o'lmaydi va o'lishi mumkin ham emas. Shuning uchun ularni qo'lda tutib turishning eng to'g'ri yo'li yo vayron qilish, yo u yerga ko'chib borishdir. Biroq agar shahar yoki mamlakat bir hukmdorning qo'l ostida yashashga o'rgangan bo'lsa, ammo uning nasli qirib yuborilgan bo'lsa, bunday shahar ahlining qirol ko'tarishi unchalik oson emas, chunki bir tomondan ular bo'ysunishga o'rgangan bo'ladi, ikkinchi tomondan esa eski hukmdorni yo'qotgach, ular na yangisini saylashga kelisha olishadi, na erkin yashay olishadi.